Nazlı. Assalomu alaykum. Keling mullaka. Va alaykum assalom. Keling, yaxshimisiz? Uydalar yaxshimi? Ha, rahmat, xudoga shukr. Kim uydamilar? Shuhrat akam yo'q edilar uyga. Ketgandilar-ya. Mashinasi turganga uyda bo'lsa kerak deb xursand bo'lib ketgandim. Mashinalari buzilib yurmay qolgan ekan. Shunga xizmat mashinalarida ketgandilar. Ha, shunaqa deng. Jiyanim Sanjar yaxshi yuribdimi? Sanjaram ketgandilar. Uyda bitta o'zim edim, mulla aka. Ha, mayli unda. Ukamga salom deb qo'ying. Ayting, yolg'iz akasini borib ko'rib tursin. Sog'inaman, jigarim axir. Ha, mayli. Bo'lmasa ukamga salom deb qo'ying. Xo'p, rahmat. Uyga o'tsin. Ha. Mana bu mevalarni sizlarga olib kelgandim. O'zimiz bog'imizda mevalar, oling. Voy. Ovora bo'lsizda, mulla aka. Ha. Uyimizda o'zi shundoq ham mevalar ko'p edi. Uni ustiga qanchasi chirib yotibdi. Ha, mayli. Ukam o'zimiz bog'da mevalarni yaxshi ko'radi. Shunga olib keluvdim. Ha. Mayli, o'tinglar. Sog' bo'ling. Opamga salom aytib qo'yarsiz. Xo'p, xo'p. Ketdim mingillagan akam. Ishga kech qolayotganimda turib olganini qara, ketmasdan. Ha, gapirmang. Uyda hech kim yo'q desam ham, to'rtta meva solingan paketini ko'tarib bezrayib turibdi-ya. O'zi nimaga kelganiga ham hayronman. Nimaga kelardi? Pul so'rab kelganda. A sizdan shu paytgacha pul so'ramagan-ku? Ha, endi so'raydi-da onasi. Qizini bo'yi yetib qoldi, sovchilar kelyapti. Uni ustiga o'g'li o'qishni bitirdi, ish izlayotgan ekan deb eshitdim. Tushunding? Ha. Gapingiz to'g'ri, lekin oldindan reja qilib kelgan bu pismiq akangiz. Shunaqa. Bo'lak bo'lib chiqib ketganimizdan beri kelaveradi, kelaveradi. Darvozani oldida soatlab tursa ham yana qaytib keladi-ya bezrayib. Ha, shunaqa onasi. Odamlar hozir shunaqa bo'lib ketgan. Men qaragan, o'zi zo'rg'i kunini ko'rayotgan bo'lsa, ularga qarz berib, keyin u pulni qachon olasan, ha? To'g'ri aytasiz. Ularga qanchalik yaqin yursangiz, shuncha boshingizga chiqib oladi. O'zini tashvishlari bilan keyin sizni boshingizni qotirib yurishadi. Har holda ulardan sal uzoqroq yurganingiz yaxshimi deymanda. Hali ham. Shuncha zo'rg'i topayotgan pullarimmi? Havoga sovurish niyatim yo'q. O'zi bilasanmi? Bular jigarim bo'lsa ham, meni akamdan boyib ketganimni ko'ra olmaydi. Akam bo'lsa yuraveradi. Eski chorig'ini sudrab, lallayib, avtobusini haydab. Mundo bir bolalariga nimadir ham qilib qo'ymagan. Endi nima olib aytish kerak? Men yolg'izgina Sanjar begim uchun bolam yotib uxlab yesa ham yetti avlodiga yetadigan boylik to'plab qo'ydim, onajonisi. Nimasini aytasiz, adajonisi? E, anov ukamning mashinasi-ku. Axir kelin mashinalari buzilibdi, yurmayapti degandi-ku. Rolda ham o'zi o'tiribdi. Yo to'g'a. Ukam meni kelganimni bilib turib, berkinib oldi ekan. Yo'q-e, o'libdi. Bunchalikka bormas. Meningcha kelin dasturxon yozib kutgisi kelmay, Shuhrat akam uyda yo'qlar deb yuborgan shekilli. Bechora ukam, meni kelganimda bilmagandir ham. Ahmakkor kelin, ha? Akani ukadan ajratish gunohi azimligini bilmaydi-da, shu ojiza.
Assalomu alaykum dadajonim. Ye, otog'im. Polvonim, polvonim. O'zimni dodam, dodam. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Rahmat. Qani o'tirib oling-chi, o'g'iltoy. Ertalab tursam uyg'otaman desam, noz uyquda mazza qilib uxlayotgan ekansiz. Endi turibsiz-da, ya bola. A bu peshin bo'lib ketdingiz, odam. Endi turib kelyapsanmi, deyman. Ha, bolam, shunchalik charchab nima qilyapsan? Endi dadajon, o'zingiz olib kirib qo'ygan universitetda o'qiyapman. Bilasiz, o'qish oson emas. Darslarim ikkinchi smenada. Ertalab uxlayman-da, dada. Ish qilib yaxshi o'qiyotgan bo'lsang bo'ldi. Bo'lyapsan, ishlarim ko'p. Sendan xabar olishgan vaqtim yo'q. Siz meni xafa qilyapsiz, dadajon. Sizday odam o'g'li bo'laman-u, biroq meni mushugimni pisht dermidi. Universitetda ham o'rtoqlarim qiynalib o'tayotgan fanlardan meni shundoqqina o'tkazib qo'yishyapti. Siz zo'rsiz, dadajonim, zo'rsiz. Ey bolam, bel baquvat bo'lsa, hamma narsani yo'lga topiladi. Menga qara, sendan umidim katta bolam. Mana bu firmani kelajakda sen boshqarasan, tushunyapsanmi? Sen meni kelajagimsan. Rahmat. Umring uzoq bo'lsin, bolam. Haligi dada, ana u amakim o'g'li bor edi-yu, Botir akam. Ana u kuni ko'rib qoluvdim. Rosa kallasi ishlaydigan bola lekin. Ish izlab yurgan ekan. Seni esing bormi? Ha? Seni kelajagingga Botir, uni ishga olamanmi? Azinga kallani ishlatsang-chi. Botir akam lekin unaqa birovni mulkiga ko'z olaytiradigan bolaga o'xshamaydi. Demak, qara. Sen kechi tuxumdan chiqqan jo'ja, kimni qanaqaligini qattan bilarding-a? Qo'y bola, unaqa ishlarga aralashmagin, xo'pmi? Mayli dadajon, aytdim qo'ydim-da. Dadajonim, haligi shu desangiz, bugun shanba edi. O'rtoqlar bilan toqqa chiqib 2-3 kun dam olib kelmoqchi edik. Shunga ozgina mehr deganday. Soqqa kerak eding. O'zingiz bilasiz-ku dadajon. Kimsan Shuhrat Boyovatchani o'g'li bo'lsam, cho'ntagimda pul bo'lmasa, mendan oldin sizga uyat dadajonim. Sizning cho'ntagingizda pul bo'lmasa, sizdan oldin menga uyatlar. Abori Boyovatcha, pul sizdan aylansin. Mana bolam, yetadimi? Yetadi dadajon. Oling. Rahmat kattakon. Oling, hammasini oling. Faqat ehtiyot bo'g'ina bolam. Xo'p bo'ladi. Unda men bora qolay. Boyagi taklifim yana bir o'ylab ko'rsangiz bo'lardi. Begona emas. O'zingizning jiyaningiz. Yo'qoli. Endi bir kami seni taklifingga qarab ish qilishim qoluvdi. O'zingiz bilasiz. Mayli dadajon. Rahmat katta. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi bola? Xo'p. Ha, telefoning o'chib qolmasin, ey bola. Xo'p, xo'p dadajon. Unurdingmi? Bilasan-ku, men dadamni Erkatoy o'g'li bo'lsam. Faqat shu o'qishdan haydalay deb turganimni bilib qolmasalar bo'ldi-da. Nimasini o'ylaysan? Axir, shu paytgacha o'yinni hal qilib kelgan-ku. To'g'ri aytasan. Oyimga aytishim kerak. Oyim 1-2 soat natatsiya o'qidilar-da, keyin baribir to'g'rilaydilar. Lekin hozir aytib bo'lmaydi. Oldin tinchgina toqqa borib kelaylik, bo'lmasa toqqa yubormay qo'yadilar. Bu gaping to'g'ri. Qani ketdik, bozor qilamizmi? Bo'pti, ketdik. Faqat o'tgan safargi qizlarga aytib qo'yganmisan, zerikmasdik. Shu desang, qizlar toqqa ketishga shay bo'lib turdi. Bitta telefon qilsam bo'ldi. Borsan, to'g'ri, borsan. Qani ketdik, o'tiramiz. Ketdik unda. Malika tobonasi. Choyingda ham chirin chiqibdi. Osh bo'lsin. Ko'k choy odam tanasini bir ham yayratadi-da. Ha, nimasini aytasiz? Dadasi, nega ko'zlaringiz buncha mayus? Yoki kez biror narsa deb bilingizni ortib qo'ymadimi? Ya, nimaga unaqa deysan? Ukam, borganimga rosa xursand bo'ldi. Olsining bor kelin. Shunaqayin chiroyli dasturxon qildi. Osh qilamiz, ketmiz deb turib oldi-da. Yo, men ishlarim bor, ishlarim bor deb bahona qilib turib ketdim. Ha, shunaqa deng. Tinchlikmi? Nima o'ylanib qolding? Hay, aliga, o'zim shunday. Ertaga ham kuni bo'yi ishdasiz. Biroz kirib dam yuz ola qoling dadasi. Charchab qolasiz bunaqada.
Ben turgunizce yoktirgan taomingizni pişirib turaman. Hey onası, yotganim bilan uyqum kelmaydi-da. Undan ko'ra hovlidagi daraxtlarga qarayman. Voy, dadasi. Qo'rqitding, nima bo'ldi? Nima bo'ldi dadasi? Tez-tez shunaqa bo'lib qolyapsiz, o'zingiz sezyapsizmi? Menimcha qonim kamaygandir. Yo'q, qon bosim boshgandir. Vahima qilmasang-chi. Baribir o'g'lingiz bir doktorga olib borib kela qolsin. O'g'limni bezovta qilib nima qilasan? Men yosh bola emasman-ku. O'zim borib kelaman. Xo'p. Dadajon, oyijon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Bola yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi kelding, bolam. Rahmat, yaxshi. Ishlaring bo'ldimi? Nima gap? O'zimning mutaxassisligim bo'yicha bitta ikkita banklarni aylandim, kirib ko'rdim. Xo'sh. Menimcha oyligi kamroq tuyulyapti, dadada. Ayinda bolam, musulmonchilik asta-sekinlik bilan. Yosh qadir, senga kim kira solganing bilan qotib maosh to'g'ilib beradi. Avval ishlagin, sekin asta o'zing ko'rsasang, maoshingni ham ko'taradi. Tushundingmi, bolam? Balki o'rtoqlarimga o'xshab chet elga borib ozroq pul ishlab kelsammikin, dada. Ha? Shuncha yil o'qib, endi chet elga qora ishga borasan, bola. Men bu qaroringa qarshiman. Mayli, maoshi kam bo'lsa ham o'z yurtimizni qo'ymasin, bola. Dadang to'g'ri gapiryaptilar. Amakini o'qitib, o'zlari o'qiyolmaganlariga hech bo'lmasa seni kontrakt bilan bo'lsa ham o'qitib mana niyatlariga yetdilar. Ey oyi. Bir yoqda sinimi uzatishimiz kerak. Uning ustiga o'zim ham oila qurishim kerak. Keyin yana sizlarni umra haj ziyoratiga yuborish niyatlarim bor. Oyi. Pullarning hammasi uchun pul kerak. Sen to'ylarni o'ylama, bola. Alloh o'zi har bir farzandni o'z nasibasi bilan beradi. Ha, umra safariga bo'lsa, inshaalloh nasib qilsa onang bilan birgalikda boramiz. Shukrlar yetsin, ha oyisi. Iroham, yetganingiz kelsin. Ha, sen o'zimizdagi bironta banklarga ishga kirgin. Xo'p? Xo'p bo'ladi. Ota-onam rozi bo'lsin desang, xorijga borish niyatingdan qaytganda dadangni aytganlarini qilgin. Tushundingmi? Keyin mana ko'ryapsan, biz ham keksayib qolyapmiz. Yonimizda suyanchiq bo'lishing kerak. Oyijon, bu nima deganingiz, hali yoshsizlar. Dadajon, oyijon. Sizlar nima desanglar shu. Bo'lmasam men chiqmagan jondan umid yana bir aylanib kelay. Zora yaxshiroq oylaylik, ish qilib qolar-a dada. Qolar qani bir duo qiling dedim. Tinchlik xotirjam bo'lsin. Allohim, bolam martabang bundan ham ulug' bo'lsin. Yaxshi ishlarga joylashgin. Amin. Allohu akbar. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Salomat bo'ling. Ha, aytgancha. Men tinchlikmi? Dada. Amakimni o'g'li Sanjarni yurishi menga yoqmayapti. Bir betayin bezorroq yigit bilan og'ayni bo'lgan. Ko'pincha o'sha bilan mashinasida yurganini ko'rib qolyapman. Men gapirdim. Lekin gapimni inobatga olmadi menimcha. Shunga o'zingiz bir amakim bilan gaplashib qo'yarsiz. Izidan chiqib ketmasin, bola. Xo'p. Shuni aytib qo'ymoqchi edim, dada. Mayli, yaxshi bo'l. Qop. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Gulnoz opa. A, va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Farhodjon, sizmi? Tinchlikmi, aka? Shu tinchlik emas-da, opa. O'g'lingiz achlanib tushib qolgan. Darslarga deyarli kelmaydi. Yemoqlari nihoyatda ko'payib ketgan.
Nimaga endi xabar beryapsiz bu haqda? Men o'g'lingizdan necha marta o'yin kelib ketsinlar deb aytdim-ku? Aytmadimmi sizga? Voy. Ha, eshitganimda borardim-ku. Gap eshitaman oyimdan deb aytmaganda menga vaqtida. A siz kuratorsiz. Bundoq gapirib tartibga chaqiring-da. Menga qarang Farhodjon, bir amallab atsling ro'yxatidan oldirib tashling. Qancha pul kerak bo'lsa, mana men o'zim beraman sizga. Bu rektor ro'yxatida turibdi. Uni pul bilan hal qilib bo'lmaydi. Bu safar xo'jayinizga masala bo'lmaydi. Voy. Otasi eshitsalar, o'g'limni naq osib qo'ya qoladi ya. O'zim boraman undan ko'ra. Siz diplomisiz. Bu yerda tanish bilishlarni ichga solmasa bo'lmaydi, opa. Tezroq harakatingizni qiling deb ogohlantiryapman. Mayli, opa. Bir paytlar rosa pullarimni olib, baholarni qo'ydirib berardi. Endi do'ppi tor kelganda dadasi kelsinmiş. Ey xudoyim, buni qanaq qilib dadasiga aytaman? Yaramas. O'zi tog'larda mazza qilib, yalloq qilib yuribdi. Alo. Sanjar, qo'rqibgina ketmagir. Ha, o'qishingdan atsleniga tushgan ekansan-ku. Nimaga bir og'iz aytmading? Tez darrov yetib kelgin. Alo. Alo, oyi. Ovozingiz eshitilmayapti. Tog'da antenna yo'q, oyi, nima deyapsiz? Toy bola, uyga kel deyapman. O'qishingni hal qilishimiz kerak. Oyi. O'zim keyin telefon qilaman. Ovozingizni umuman eshitmayapman. Bo'pti, oyi. Alo. Voy. Ahmoq bola. Bepinoyda eshitilib turibdi-ya. Bahona qilib eshitilmayapti deganini qarang bo'ldi. Xudoyim, dadasiga nima deyman endi? Ey, assalomu alaykum. Sen yaxshimisan? Seni ham ko'radigan kunlar bor ekan-ku, uka. O'tiring. İlahım, teşli hatırcamlı basın. Amin. Allah'a ekber. Mazen yaşı mı ki? Rahmet. Sağlayın yaşı mı? Teşli mi? Kep kopsuz. Hayırdı. Seni sağındım. Üyün götsem, top almadım. Şunun için ofiste bu sekereyde bir şahaneye geliverdim de. Ake kol yapsız. İşlerim kop. Bir minnetten boş vaktim yok. Siz bir okşap bir gün işler, İkinci günü kun devamında okulaya yatmayayım ben. Ülkecan, görüp durum ben. Nihayette işlerin köpüge. Bilesem mi, seni aldığında bir iltimas bile kegendim. Peki, eğer pul sorup gelin olsayız, hem de pulumu katta partiye mal götürüp koyacağım ben. Yok, pul sorup kegendim yok. Bu mesela... Oliygoh bitirgan o'g'lingizga ish so'rab keldingizmi? Hozircha bo'sh ishtatim yo'q. Bo'shab qolsa aytaman. Menga puling ham, o'g'limga lavozimim ham kerak emas. Gapimni eshitsang chunki o'g'ling Sanjar xulqi yomon bolalarga qo'shilib qoldi deb eshitib qoldim. Shunga mol davlatni ketidan quvvermasdan yolg'iz farzandingni sal tarbiyalagin deb oldinga keldim. Yani ki ertaya keş bulmazsın ki. İlk uçmada kongru akıldın, kütar mısın? Çünkü mecbur oldum aldın ki gelişki, okey? Ya ki, sen canım yeni bulam, şunu değil mi? Onu terbiyesi bilen şokunla ne deken, o da onası var. Siz o zizi bolları izle terbiyesi bilen şokunla varın, iltimas. Biz öyle gelişmeyin, hop. Okey, sen ne doğru öyle yapsın? Ay çadı, bitti bana, yetti mahala o da ona diye. Ciğerimde terbiyesi bizden çıksa, sen azar çekesek, ben azar çekmeyeyim ben bu ki? Haber vergeniz şuna rahmet.
Endi uzur. Ko'rib turibsiz. Ishlarim rasa ko'r. Qondoshlik rishtalarini uzganda Allohim kechirmaydi. Aka, ba'zi holligingizni eshitgan bir vaqt topib borarman. Ammo hozir rostdan ham ishim ko'p. Tushunyapsizmi? Mayli. Aman bo'l. Qani shu paytgacha bu bola qay go'rda yuribdi? Toba qildim deng. Bunaqa sovuq gaplarni gapirmang. Kelyapman dedi-ku, yo'ldaman dedi-ku. Men yaqari, kelyapman deganiga 2 soatdan oshdi. Nima emaylab kelyaptimi? Tagida mashinasi bo'lsa. Dadajonim bilan onajonimga assalomu alaykumlar. Padaringa la'nat seni. Qaylarda yuribsan, ha? Dadajon, soat nechi bo'ldi? Ha? Naqa deb o'zingizni so'kmang, mana keldim-ku. Ey, meni qara. Universitetdan uchib ketaman deganingda katta boshimni kichkina qilib, nechtasiga yalinib, qancha pul sarflab, zo'rg'a o'qishingni tiklagandim. O'shandan keyin azgina odam bo'lgan bo'ldingda, yana o'zingni holatingga qaytding, shundaymi? Jahliz chiqmasin. Har kuni o'qishga borib kelyapti. Ustozi bilan o'zim gaplashib turibman. Meni qara. Mana shuni kontrolini o'zing qilgan. Lekin bilib qo'y. Agar o'qishga bormasa, sen ham javob berasan. Tushundingmi? Aka jonim, akam o'zi oxirgi marta kelib ogohlantirganlarida to'g'ri aytgan ekanlar. O'zi o'sha g'alamiz akangiz bizni tinchligimizni ko'ra olmaydilar. Ataylab sizni o'g'lingiz bilan urushtirib ketganlar. Balki o'shanda o'g'lidan hafsalasi pir bo'lib, meni o'g'limni ichki olat deb o'ylagandi. Oyi, Botir akamga dadamning ishlari kerak emas. Allaqachon ular bitta bankdan ish topib olgan. Bo'pti, men ketdim. Ey. Meni qara. Kayfing bormi seni? Nega gandiraylayapsan? Qani ko'zlarimga qarachi. Nega ko'zing qizargan? Endi dada, kuni bo'yi kutubxonada o'tirib, kursus yozgandan keyin qizaradi. O'zingiz ham 10 ta kitob titkilaganingizdan keyin ko'raman ko'zingiz qizargan. Men yaqara bola. Agar biror yomon narsa sezib qolsam, mendan yaxshilik ko'rmaysan. Shuni esingdan chiqasman. Xo'p, dada. Xo'p. Bugun juda ham charchagansan, porxonanga yotib daming olgin. Xo'p. Hammaga xayrli tun. Onasi, shu o'g'lingni qadam bosishi menga negadir yoqmayapti. Hey, namuncha qo'rqasiz? O'sha g'alamiz akangizning gapiga kirib, bunaqa yomon gumonlarga bormang. Ya hakama. Nahotki meni ko'nglimni shubha gumonlarga to'ldirib mazza qilsangiz. Meni tashvishimni qilgandan ko'ra qizingizni uzating. O'g'lingizning g'amini yeying. Shuhratjon, bilasiz-ku, bizda unaqa katta pul yo'q. Akangiz-ku, bir ilojini qilib berib turing o'sha pulni, joniga. Yo'q demang. Keneye qo'limda bo'lganda jonni bergan bo'lardim, to'g'rimi? Axir
siz so'rayotgan pul katta summa. Undan keyin operatsiya xorijda bo'ladi deyapsiz. Yo'l xarajatiga hali qancha pul ketadi? Shuning uchun ham siz oldingizga keldim-da, Shuhratjon. O'g'lim yaqindagina ishga kirdi. Xudo xolasa hamma pullaringizni ishlab-ishlab albatta qaytaradi. Keniye, agar ishoning shuncha pulim bo'lganda sizlardan ayamasdim. Yaqinda firmam kasodga uchrab, bor pulimni tikib zo'rg'a saqlab qoldim. Hali bilmayman, u pulni yana joyiga qaytarish uchun qancha vaqtim ketadi. Rostdan hozir pul yo'q, keniye. Opajon, ha, u kezi pullari bo'lmaganiga juda ham pishiq bo'lib qolganlar oxirgi paytlar. Menga mundo bir na tuzro ko'ynaga olib beradilar, na bir mundo taqimchoqqa berdilar. Mayli. Nima ham qilardim. Uzr, sizlarni ham bezovta qilib qo'ydim. Faqat shu pul so'raganim akasiga yetmaylar. Xo'p, kinaya. Mabodo pul topilsa, yetkazamiz, to'g'rimi? Albatta yetkazamiz. Albatta. Xo'p, shunisiga ham rahmat, akajon. Mayli, kinaya. Xo'p, yaxshi. Xo'p, salom deng. Keling yana. Men kuzatib qolaman. Keldingmi? Ha, kuzatib qoldim. Esi joyidami bu o'sidingni? Qancha pul so'rayotganini o'zimda xayoliga keltira olmadimmi? Demak, qara, shuncha pulni berib, keyin qachon olasan bo'ladi? Menimcha o'g'li ertayu kech ishlasa ham bu pulni bera olmasa kerak. Gapirmang. Odamlarga ham hayronsa. Nima endi pulingiz bor ekan deb ko'chaga sochavermaysiz-ku, to'g'rimi? Ana, o'zligi topishsin. Shuda. Ana o'g'li bor, harakat qilsin. Emi qara. Bor ovqatingni suzgan onasi. Qoranam piyozi posti bo'lib ketdi. Shunaqa dimlamani bostirib qo'yganman. Biq-biq qilib qaynab turdi. Hozir suzib kelaman. Hozir choylarni ham damlab kelaman. Qo'l ko'zing dard ko'rmasin seni, xotin. Hozir, hozir. Kim bola? Keldim. Odamlar ketishdi. Mahallaning narsalarini qaytardinglar. Operatsiyalariga pul topib bera olmadim, oyijon. Bolam, nega yig'laysan? Axir dadang ham men ham ko'rdik-ku pul topish uchun qanchalik yugurganingni. U ham hazil ekan pul emasdi. Xudoga shukr, seningni to'yini juda ham chiroyli qilib o'tkazib berding. Dadang sendan rozi bo'lib ketdilar. Peshonamizda bor ekan bolam. Hadib yig'lavermasdan endi Qur'on tilovat qilgin. Va shundan foyda endi. Xo'p. Qo'ying. Men dadam xabarlarini ziyorat qilishga borib keldim, bo'lsam. Xayr. O'zim bilan o'zim ovora bo'lib hech kimga e'tibor ham bera olmayman. Bu amaking bilan kening gazetada ko'rinishmadi-ya? Ha. Ular oilaviy Dubayga ketishgan ekan. Dadam og'irlashganlarida ham o'tganlardan keyin ham qo'ng'iroq qildim. Jiyan. Endi biz bora olmaymiz.
taziyamızı kabul kılasılar. Şu yerden durup Kur'an tilavat qilib qo'yamiz dediler. Şunaqa ayı. Mayli, men ularni pul bermaganiga xafa bo'lmadim. Dadang rahmatlini shunchalik jigar mehriga zor qilganiga siqildim. Otang bechora jonlari uzilguncha eshikka qarab jigarlarini kutib ilhaq yotdilar. Onasi Shuhrat ukam bir kelsa-yu uni bir bag'rimga bossam deb gapirgan gaplari qicham xayolimdan ketmayapti. Mayli. Mayli oyi. Hamma o'zini gunoh savobiga o'zi javob beradi. Amakim ham u dunyoda albatta javob beradi. Xafa bo'lmang oyi. Ha. Xafa bo'lmang. Mana shuni dadang o'limlaridan oldin kimga berib qo'yarsizlar deb vasiyat qilib ketgandilar. Amaking xorijdan kelganlaridan keyin o'zing olib bor berarsan. Men esa ularni ko'rganim ko'zim bo'lmayapti hozir. Xo'p oyijon. Albatta dadamni vasiyatlarini bajaraman. Ko'nish to'q bo'lsin. Siz ham siqilmang. Ham tashvishga o'zingizni berib qo'ymang oyijon, xo'pmi? O'zingiz ehtiyot qiling. Sanja, kechki disketaga borsak, puling bormi? Qayoqda? Dadam meni tarbiyalash uchun bir tinam bermayaptilar. Shunadagi. Nima, sen yosh bo'lamisan, qarab o'tirading-a? Uydagi dadangning pullaridan olib ishlator. Baribir bu pullar kelajakda seniki-ku. Yo qayerda turishini bilmaysan. Bilishga-ku bilaman, lekin hech ham o'zim pul olmaganman-da. Deme, berishmayaptimi? O'zlari aybdor. Qolib turib ishlator. To'g'ri aytasan. O'zim ham pulsiz yurishdan qiynalib ketdim. Shuda hali dori olishga ham pul kerak. To'g'ri aytasan. Bo'pti, unda nima qilamiz? Kechki ular uxlagandan keyin men kirib olib chiqaman. Endi ketdik. Ketdik. Bo'ladi. Pul bering dedi. Duoyi bat qilmasimdan ko'zimdan yo'q. Bering dedi, yomon bo'ladi hozir. O'z akasidan pulni qizg'anib, o'limiga sababchi bo'lgan odamni duoyi bati o'tmaydi. Boshqaram. Nima bo'ldi sizga? Dadasi, nima bo'ldi? Voy. Akam, haq ekanlar, tilfos. Men adashdim, tilfos. Unaqa demay. Onamdan, otamdan qolgan yakka yolg'izim. Dadasi, unaqa demay. Hammasi yaxshi bo'ladi, mana ko'rasiz.
Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Kejiyam. Chi, ichkariga kir. Dadam sizga mana bu xatni. Jigaringga o'zing ota-onalik qilgin. Yaxshi yomon kunlarda doim yonida bo'l. Uni ehtiyotlagin deb seni menga omonat qoldirib ketishgan. Lekin qo'lim kaltalik qilib senga yordam bera olmadim. Ammo seni har kun 5 mahal namozlarimda duo qildim. Endi esa Allohimga omonat tashlab ketyapman. Ota onamızda ruhları ikimizden hem razı buluşsun. Kıyamette görüşkünce can dilerim. Seni daim yaşık olamam. Aman bu. Men ahmoq ko'zi kechiring.